O'ldiraman bola agar shu ish qilsa. Ha, bo'pti bobo. Yana nima qilyapsan? Bobom bilasan, bo'lmagan narsalarga asab qilaveradi. Shu har doim asabiga o'zing tegasan-ku. Ha, endi zerikmasa o'tiramiz, bobo nevara. Yurdi hozir yana asabga teging. Max shu pravam bekor turibdi-da, mashina olmayapman baribir. Sotib yuborsammikin, ha pravamni nima deysan? Nima qilasan sotib? Sandan ovqat so'rayaptim, yo ikkita non so'rayaptim. Sotmaysan pravangni bola. Ha, ho, ho, sotmayman, bo'pti. Amaki, mana uni qarang-da. Uni qarang, ikkita davlat bir-biri bilan urushayotgan ekan. Ammo bola sen aralashma. Aralashma deyapman. Ha, aralashgam yo'q-ku, men mayda o'tiribman-ku. Ye, samolyot uchyaptimi? Qarab tur, tosh bilan urib tushiraman samolyotni. Otma, otma. Bilasanmi, ichida 600 ta odam bor. O'lib ketsa, qamalib ketasan, iflos. Ha, bo'pti, rahm qildim, otmayman, bo'pti. Oyda urib tushiraman. Bobo, sinfdoshlarimga men bobom qattiq qo'l, jahldor desam ishonishmayapti. Bitta video tashlab bering. Yo, yo, it bo'ling nima?